Mana bu forma, mana bu bo'yinbog'. Xo'sh, endi o'qishga kiritasizmi? Hoy, qachongacha mana shu forma mavzusini ko'taramiz? Qachongacha? Atrofda qancha o'sish, rivojlanish bo'lib yotibdi. Ammo bizda hali hamon soch soqol, mana shu forma, bo'yinbog' mavzusi. Qachon o'samiz, a? Qachon? Yana nimamish? Bizdan allomalar chiqmaydi. Yana nimamish? Bizdan o'qigan, ilmli insonlar chiqmaydi deysiz. Biz forma mavzusida yashayversak, o'qigan insonlar o'zga yurtda itdek xor bo'lib ishlayversinmi? Oy, tushunsangizchi. Shuncha o'sish bor. Shuncha rivojlanish bor. Nega biz aynan mana shu junurgur formayu bo'yinbog', soch soqolni mavzusini hali hamon ko'taryapmiz? Kimga gapiryapman o'zi? Deyman, mana bir.